Founder Schoolga xush kelibsiz. O'quv markazimizda siz tilni sevib o'rganasiz, chunki biz faqat grammatika yodlatmaymiz, biz gapirtiramiz. Asosiy e'tibor real speakingda. Ikkita ustoz bilan siz doim e'tibor markazida bo'lasiz. 2 soatlik darsdan tashqari esa qo'shimcha shug'ullanasiz. IELTSdan 8,5 ball olgan ustozlarimizdan eksklyuziv video darslar olasiz. Har kuni yangi imkoniyat, yakshanbalik tadbirlar, IELTS CDI MOOC xonasi va Founders shaxsiy platformasi. Bularning hammasi siz uchun. Foundersda endi ota-onalarga hamma natijalar shaffof ko'rinib turadi. Maxsus ilovamizda farzandingizning davomati, baholari va reytingini uydan chiqmasdan turib kuzatishingiz mumkin. O'quvchilarning eng katta muammosiga ham O'zbekistonda birinchilardan bo'lib yechim topdik. AI Steven Speaking ilovasi. Speakingdan qiynalayotganlar uchun bu sun'iy intellektga asoslangan shaxsiy repetitor. Endi u bilan IELTS savollariga istalgan vaqtda tayyorlanib, xatolarni birgalikda tahlil qilishingiz mumkin. Yana bir katta yangiligimiz Founder Students App. Bu ilova orqali vazifalarni bajarib, oltinlar yig'asiz va qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lasiz. Bundan tashqari, tadbirlarga va supportlarga yozilish, reytingni kuzatish hamda maxsus video darsliklarni ko'rish imkoniyati bitta ilovada. Shuningdek, Founder School UDA va TMC oliygohlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. IELTS 6+ natijasidan boshlab Britaniya diplomiga ega bo'lish va 100% gacha grant yutish imkoniyatini boy bermang. Founder Schoolda tilni sevib o'rganing.